Hammaga salom aziz do'stlar. Bizga aranjirovka va ovoz yozishga texnikalar kerak bo'lgan edi. Biz ko'plab do'konlarni aylandik, solishtirdik va bizga APG UZ do'konidagi kompyuterlar ma'qul keldi. Narxlari, sifati juda ham a'lo darajada. Barchangizga tavsiya qilamiz. U yerda yetkazib berish servislari, konsultatsiya berishlari juda ham bizga yoqdi va biz APG UZ da to'xtaldik va barchalarga tavsiya qilamiz.